Bir qarashda siz buni shunchaki bir havz deb o'ylasangiz kerak. Lekin bu baliq formi. Forum Balx viloyati Dedoda tumanida qariyb bir yirik yerda ijod etilgan. Bundan 2 yil oldin tashkil etilgan bu forumda hozir 6000 baliq parvarish qilinmoqda. Forum egasining aytishicha 6 oy avval forumdagi baliq mahsulotlarini bozorga chiqara boshlagan. Shayad bolatar az 4 tun mob ufrishim. Yilida 4 tundan ortiq baliq sotishimiz mumkin. Kichikroq baliqlarni havzda saqlaymiz. Sotmaymiz. Ularni esa kelasi yil yetishtirib bozorga chiqaramiz. Mana bu baliqlar alohida kichik havzga chiqarilib, saqlab qo'yilgan. Xaridor topilgan vaqti shu yerdan ushlab ularga yetkazish oson bo'lishi uchun. Xaridorlarning aytishlaricha, bozordagi xorijdan keltirilgan baliqdan ko'ra mahalla yetishtiruvchilar mahsulotlarini afzal ko'radilar. Chunki ham mazali va ham toza. Biz shu va xotiriga biz shahardan baliq emas, baliq shot Pokistoni bo'lsa, uncha mazasi yo'q. Biz shu kelamiz farmlar yo'q tanimizga. Dehqonlarda farmi bor. Bega ko'p bamaza baliqi bor. Shu baliqdan istifoda qilamiz. Baliq ziroat va chorvachilik mas'ullarining taxminlariga ko'ra, viloyatdagi baliq farmlaridan yiliga kamida 80 ton baliq mahsuloti bozorga chiqariladi. Ammo savdogarlar bu miqdordagi mahalla baliq va uning sifati xorijdan vorid qilinayotgan baliq bozoriga hech qanday ta'sir qilmaganini ham aytadilar. Bu baliqlar Toshkentdan keladi, Pokistondan ham keladi. Mazorni formisi bo baliqlar katta bo'lmaydi. Bu mardum ularni xush qilmaydi. Mana bularni xush qiladi, katta amaga oladi bu. Ammo baliq ziroat va chorvachilik idorasi viloyatda baliqchilikni rivojlantirish uchun katta loyihalar nazarda tutilganini aytadi. Vazirat ziroat fe'lan ham bardomalari bor, yaxshi shaklda ilgari ketyapti. Shu yerda ham bir katta sarmoyagozlik bo'lsa, haqiqatan bizlar o'zimiz tavlid qilib o'zimiz soy birliq manon bo'lsak Afg'onistonda shu gapni ustiga yaxshi barnomalar bor. Hozir Balx viloyatida ro'yxatdan o'tgan 30 ta baliq farmi mavjud. Bu farmlar ziroat va moldorlik sohasida xizmat ko'rsatayotgan xorijiy muassasalar va ziroat idorasi hamkorlik bilan tashkil etilgan. Dehqonlarga bu farmlarga 25% issa tegishlidir xalos. Hayot Shaybon, BBC, Mazori Sharif.